Assalamu alaikum, aziz muhterem talebeler. Ben Yusuf Rasuljon Aligüç, Andijon Qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti Gumanitar fanlar kafedrasi dotsenti tarix fanlari nomzodi. Sizlar bilan biz O'zbekistonning eng yangi tarix fani bo'yicha ikkinchi mavzu bilan tanishamiz. Mustaqillikka erish arafasida O'zbekistondagi ijtimoiy-siyosiy jarayonlar. Reja. Birinchi, davlat tili to'g'risida qonunning qabul qilinishi. İkinci, paxta işi. Üçüncü, 1989 yıl iyun Farg'onadagi qonli fojialar. Dördüncü, ekologik qabohat. Beşinci, O'zbekiston bilan markaz munosabatlarining keskinlashuvi. Oltinchi, O'zbekistonda prezidentlik boshqaruvi joriy etilishi. Yettinchi, Islom Abdug'aniyevich Karimovning O'zbekiston prezidenti etib saylanishi. Sakkizinchi, mustaqillik deklaratsiyasining qabul qilinishi. Aziz talabalar, har bir millat, xalq, elatning o'zining muomala vositasini bajaruvchi tili shakllanib kelgan. Shuning uchun davlat tili to'g'risidagi qonunning qabul qilinish masalasini reja mavzumizda rejasini birinchi o'ringa qo'yganmiz. Sabab sobiq Sovet hukumati davrida o'zbek tilida davlat ishlari yuritilmas edi. Va nihoyat 1989 yilga kelganda bu maqsadlarga erishildi. O'zbekiston Oliy kengashi tomonidan 1989 yil 21 oktyabrda O'zbekiston SSRning davlat tili haqidagi qonunni qabul qilinishi va o'zbek tiliga davlat tili maqomining berilishi mamlakatdagi barcha demokratik va vatanparvar kuchlarning uzoq yillardan beri orziqib kutib kelgan orzulari amalga oshirdi. 1989 yil 21 oktyabrda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining davlat tili haqidagi qonuni 30 moddadan iborat bo'lib, xalqimiz milliy ongining rivojlanishiga, mamlakat mustaqilligining mustahkamlanishiga, madaniy merosning tiklanishi va jamiyatning ma'naviy yangilanishini muhim rol o'ynaydi. Til bilan muloqot masalasida yer yuzida 7 mingdan ortiq tillar muomalada. 73 ta tilda dunyo aholisining 90% so'zlashadi. 200 ga yaqin til davlat tili yoki rasmiy til maqomiga ega. O'zbek tilida so'zlashuvchilar soni 50 millionga yaqin aholi. Dunyoda 27-chi o'rinda so'zlashuvchilar soni bo'yicha turadi. 6 ta barqaror turkiy tildan biri. Dunyoning 60 ga yaqin universitetlarda o'qitiladi. Dunyoning 100 dan ortiq mamlakatlarida o'qitiladi. O'zbek tilida so'zlashuvchi aholi Afg'onistonda 2.7 million, Tojikistonda 1.2 million, Qirg'izistonda 796 ming, Turkmanistonda 590 ming, Qozog'istonda 493 ming, Rossiyada 300 ming, Pokistonda 700 ming, AQShda 660 ming, Turkiya, Saudi Arabistonda 50 ming, Ukraina, Xitoyda 12 ming, Belarusiyada 1.6 mingga yaqin tilda so'zlashadi. Aziz talabalar, masalamizning ikkinchi tomoniga e'tibor beramiz. Bu paxta ishi deb ataladi. Xalqimiz azal-azaldan paxtachilik sohasida yuqori o'zining mehnatlari natijalarini ko'rib kelgan xalqlardan biri bo'lib hisoblanadi. Ming afsuski, sobiq Sovet hukumat tuzumi davrida paxtani yetishtirish va uni amalga oshirishda aholining zahmatkash mehnatlarini ta'dirlash o'rniga ularning jazolash, ya'ni qatag'onlik siyosatini amalga oshirishga sobiq Sovet hukumati harakatlarini amalga oshirib borgan. Paxta ishi, o'zbek ishi deb nomlangan soxta ayblovlarning tashkil etilishi qatag'onlikning navbatdagi yangi bosqichi bo'ldi. Bu 1980 yillarga to'g'ri keldi. Bu qatag'onlik Sovetlar hukumatining yana bir navbatdagi nayrangi bo'ldi. O'zbek ishi, paxta ishi, o'zbek mafiyasi, qo'shib yozish kabi izohli lug'at mustamlakachilar tomonidan kiritilgan yangi so'zlar bilan bog'liq bo'ldi. 1983-1989 yillarda amalga oshirilgan paxta yetishtirish bilan bog'liq 800 dan ortiq tergov ishlari olib borildi. 5 mingdan ortiq kishilar qamoqqa olindi. Shulardan 600 dan ortig'i rahbar xodimlar, 10 nafari sosialistik mehnat qahramonlari edi. Mana markaz
markazdan tergov gruplariga rahbarlik qilish uchun tergovchilar Gidelyan va Ivanovlar guruhi hisoblanadi. Mana ana shu 20-asrdagi paxta ishi, o'zbek ishi qurbonlari bo'lgan ana shu davrlarda faoliyat ko'rsatgan rahbar xodimlarimiz. Endi 3-chi masalaga o'tadigan bo'lsak, bu paxta ishidan keyin sekin asrlik bilan mamlakatimizda barchamizga ma'lum 130'dan ortiq elat va millatlar yashaydi. Bu elat va millatlar turli ta'lim taqozolari bilan yurtimizga kelib o'rnashib qolgan. 1989 yil iyun Farg'onadagi qonli fojialar. Ushbu yilning may iyun oylarida Farg'onada fojiali voqealar sodir bo'ldi. 45 muqaddam Stalin bedodligi natijasida o'z yeridan badarg'a qilingan meshetik turklarning o'zbek xalqi o'z bag'riga olgan, ularga mehribonlik qilgan edi. 89-yil 20-mayda Quvasoyda tub yerli aholi bilan meshetik turklar guruhlari o'rtasida mushtlashishlar sodir bo'ldi. 3-iyun kuni kechqurun Toshloqda so'ng Mag'ulonning meshetik turklari zich yashaydigan Komsomol suv xo'jaligi quruvchilari pasulkasidagi urikir, ularga uylarga o't qo'yish, qotillik, vahshiylik sodir bo'ldi. Keyingi kunlarda beboshlik harakatlari Farg'ona shahri uning atrofiga tarqaldi. Olomon tomonidan sanoat korxonalariga, temir yo'l bekatlariga, aloqa uyiga, militsiya binosiga hujum qilindi. Keyinchalik 1990-yil fevral-mart oylarida Bo'ka va Parkin, 1990-yil iyunda O'sh va O'zganda ham shunday urushlar bo'ldi. Mana Farg'ona fojiasining oqibati va namoyishlari. Farg'ona voqealari xalqimizga katta va achchiq hayotiy saboq berdi. Birinchidan, xalqimiz chorizm mustamlakachi saltanati va sovet mustabid saltanati o'rtasida hech qanday farq yo'q degani, har ikkalasi ham o'zbek xalqining milliy dushmani ekanligini aniq ravshan ko'rsatib berdi. Ikkinchidan, katta tajribaga ega bo'lgan dushmanga qarshi kurashda milliy istiqlolchilik tajribasizlik qildi. Kurash asosan stixiyali tarzda olib borildi. Ularda siyosiy kurash madaniyati yetishmasdi. Xalqimiz dushmanga qarshi kurashda yakdillik bo'lolmadi, milliy birlik bo'lmadi. Xalqning ma'lum bir qismi hali ham mustamlakachilarga ishonar edi. Milliy birlikni ta'minlay olmadi. Umumiy dushmanga qarshi kurashda birlasha olmadi. Uchinchidan, mustamlakachilarga qarshi kurashda xalqni o'z orasidan ergashtira oladigan nazariy ilmiy asoslangan dasturga ega bo'lgan siyosiy tashkilot bo'lmadi. 4-chidan, 80-yillar oxirlaridagi voqealar mamlakatga ijtimoiy, siyosiy va iqtisodiy sohalarda zudlik bilan sifat o'zgarishlarini amalga oshirish lozimligini ko'rsatdi. Mana shunday fojialardan keyin yana yurtimizda eng katta masalalardan biri bu ekologik qabohatlar bo'lib hisoblanadi. Atmosfera havosining haddan tashqari bulg'anayotganligidan O'zbekiston shaharlarining deyarli hammasi havoning ifloslanishi darajasi sanitariya talablari darajasidan ancha yomonlashuvi, bu ayniqsa O'zbekistonning sanoat markazida xavfli tus oldi. Jumladan, olimlarning hisob-kitoblariga qaraganda havoga chiqayotgan zaharli gazlar Olmaliq shahar aholisining har biriga 1374 kilogram, Farg'onada 676, Navoiyda 600, Angrenda 509 kilogramdan to'g'ri kelar ekan. Andijon, Guliston, Qo'qon, Qarshi, Toshkent, Chirchiq va boshqa shaharlar aholisi eng ifloslangan shaharlardan hisoblanadi.
90-cı ildə respublika əhalisinin hər birinə hesablanan zəhərli maddələr çıxıntısı 203 kilogramdan toru gəlgan. Bu zəhərli maddələrin əsas mənbələri sənayət karxanaları və transport vasitələridir. Özbekistanın sənayət karxanaları hər yerə 1.2 milyon tonna, avtotransporttan 2.2 milyon tonna zəhər çıxarılgan. Bir günə Toshkent şəhər transit yoluna 360 min tonnadan artıq türlü çıxıntı gazları ətrafa purkalgan. Ular tərkibində 100 xildən artıq zəhərli maddələr mövcud idi. Mana ekologiyanın buzuluş halatı. İndi 5-ci məsələmizə ötədikən bolsak, Özbekistan ilə mərkəz münasibətlərinin keskinləşməsi. 1991-ci ilə gəlib, sabiq ittifaq millətlərarası münasibətlərini şu dərəcədə keskin tus aldı ki, SSR-nin batamam parçalanışı haq gözgə yaqqa təşlənib qaldı. Bu dövrdə Litva, Latviya, Estoniyadan sonra Gürcüstan və Azərbaycan xalqı öz dövlət müstəqilliyini elan qılgan idi. Mana şunday ağır bir paytda mərkəz SSR-ni saxlab qalış məqsədində ayyorlik bilan türlü tuzaqlarını işləb çıxan idi. Mana şunday tuzaqlardan biri 1991-ci il apreldə Moskvaga yaqin Novoogarova degan joyda SSR prezidenti və 9-ta ittifoqçı cumhuriyatlar rəhbərləri imzolagan bitim edi. Bu bitim mamlakatdagi vaziyatni barqarorlashtirish va inqirozni yengishga doir kechiktirib bo'lmaydigan chora-tadbirlar to'g'risida qo'shma bayonot deb ataladi. Bu bayonot 9-ta respublika va markaz degan nom oldi, ammo bu bayonot ham bajarilmay va quruq qog'ozda qolib ketdi. Tarixda YGCP nomi bilan kelgan davlat to'ntarilishi voqeasi dunyodagi so'nggi mustamlakachi saltanat SSRning batamom parchalanishini tezlashtirgan asosiy omil sifatida xizmat qildi. Shunday qilib 74 yil umr ko'rgan qizil mustamlakachi saltanati ilk ve milli azadlık kürşeleri tasarı asırda parçalandı. Şimdi, bana şimdi devlet parçalandığından keyin halkımız özünün arzu ümitlerine erişe başladı. Birinci nöbette, halkımızın tarihi ananaları tikilenişine katta itibar verildi. Özbekistan rehberiyeti kadrlarını tanlaş, terbiyeleş ve cocağı koyuş hem özünün müstakil yolunu belgilab oldu. Bu borada asosiy e'tibor mahalli xalq vakillariga qaratildi. Albatta, bu hol ham xalqning ruhiy kayfiyatini ko'tarishda katta ahamiyatga ega bo'ldi. Xalqimizning eng qadimiy tarixiy an'analaridan biri va doimo e'zozlab kelingan bayram Navruz qaytadan tiklandi va qadim olis kunlar gündən deyib elan qılındı. Ruza hayit və qurban hayitlərgə yangi hayat baxş etildi. İndi Özbekistanda prezidentlik başqarının cari etilişi. 1990-cı il fevral-abril aylarda Özbekistan Ali Kengəşi və Məhəlli Kengəşi saylov olub ötdü. Məmləkət tarixində birinci mərtə köpgünə okruqlarga bir neçə namzatlar davogarligini o'tkazdilar. O'zbekiston Oliy Kengashiga nomzodlar ko'rsatilgan 500 okrugdan 174 tasi muqobil nomzodlar edi. 1990-cı yil O'zbekistonda birinchi marta prezidentlik joriy etildi. Islom Abdug'aniyevich Karimov O'zbekistonning birinchi prezidenti etib saylandi. Islom Karimov davlat va siyosat arbobi, O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti edi. Birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov 1938 yilda Samarqandda tug'ilgan. O'rta Osiyo politexnika instituti va Toshkent xalq xo'jaligi institutlarini
tamamlagan. 1960-yilda yıldan tahsil mazovida avval master, yordamchi, so'ng master, texnolog bo'lib ishlagan. 1961-yilda yıldan Chekalov nomidagi Toshkent aviatsiya ishlab chiqarish birlashmasiga muhandis, yetakchi muhandis, konstruktor bo'ldi. 1966-yilda yıldan O'zbekiston Davlat Plan Komitasi fan va yangi texnikani joriy etish bo'limining bosh mutaxassisi, so'ng Respublika Davlat Plan Komitasi raisining birinchi o'rinbosari lavozimlarida ishladi. 1983 yildan O'zbekiston Moliya vaziri, 1986 yildan O'zbekiston Ministerlar Sovetining o'rinbosari, Respublika Davlat Plan Komitasining rais vazifasini bajardi. 1986 yıl dekabrda Qashqadaryo viloyati rahbariyati komitetining birinchi kotibi. 1989 yıl iyundan O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy komitetining birinchi kotibligi vazifalarini bajarishga kirishgan. Endi navbatdagi masalamiz mustaqillik deklaratsiyasining qabul qilinishi. Mustaqillik deklaratsiyasi 1990 yıl 20 iyun kuni O'zbekiston SSR Oliy Kengashining 2-chi sessiyasida qabul qilindi. Mustaqillik deklaratsiyasi O'zbekiston kelajagi uchun tarixiy mas'uliyatni chuqur his etgan holda xalqaro huquq qoidalariga, umumbashariy qadriyatlarga va demokratik prinsiplarga asoslangan holda qabul qilindi. Hurmatli aziz talabalar, mana biz yuqoridagi masalalarimizda ma'lum darajada bilimlarga ega bo'ldik. E'tiboringiz uchun rahmat.